Mana yana Toshloq tumanidagi mana sayyoh harakatlarimiz, mana yo'nalishlarimiz davom etyapti. Mana yana bitta xonadonga keldik. Holat juda ham achinarli. Shularda hozir kamchiliklari bo'lsa berib chiqamiz. Boquvchilari yo'q bularni ham. Sog' bo'linglar, e'tibor uchun rahmat. Kine deşin sınıfı kızım. Ne yapacağım? Kapıya alışın yerine kapını. Ayağlar gibi beni öldürdü. Ha, ne olur. Oğlan gibi. Opa. Hoş bulamadık. Opa, yakışı oturursun mu? Sağ olun, yakışı. Sağ olun. Bir Bu arada. Yeni sapıldız. Ha, nerede şimdi? Mana körpa, nima, köşey yopingani, yopmasan soygani. Mana chiroyli narsa. Ollarni duo qilib berganlar. Chiroyli narsa. Hasan Husan Fatma Zuhra farzandlarda ko'rsin sizlar ham balantor tikib to'ylar qiling qo'ylar so'y Ahad polvon darvozob kelib sizlarga ham to'y qilish nasib qilsin. Yana ham katta-katta mashinalarni oling topganlaringiz to'ylarga yaxshilik kunlaringizga imoratlarga qurilishlarga haj safarlarga buyurib nasib qilsin. Shu bolalarga nimaki narsa olib kelayotgan bo'lsangiz Alloh rozi bo'lsin tanjoningiz sog' bo'lsin. Ayni opa siz ham sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ko'miringiz bormi? Ömrümüz şeyinde bugün ittik yediği yön kaldı. Yine razı bulasız. Ha şimdi ben tutuşu getirdim. Yani atı getirdim. Ama orada soğuk olup gitse. Ne yapalım? Atı olur. Hadi gidelim. Evet oğlanımız olsun. Anı ne izle mi? Bu aşağı tepen köyge nama oğlu odun makya tepen başına gel arabi suyunu koyup koygen 520 bin karız bölüm gelip koydu da bitme gelmeye. Traktörsü gel arabi suyuge 520 bin kulaşım gereği 5 günü gel. Bu sada da uşa bir yorum makalar haydatı veren Bir yo'li sotmayman sizlarga o'sha 8 millionga beraman men to'y o'tkazib olsam bo'ldi deb qilib bermasam aya dadam kemel bizdan ham xabar olmaydi to'y qilib bermasangiz bo'lmaydi deb turib oluvdi haligi onnomiz qilarmasdan 8 millionga sotib olib qaytarib berishgan molda
sotib to'kib berin. Tomda jiro bo'lsin, bular uzoq bo'lsin, bizlar ulug' bo'lsin, martabalaringiz baland bo'lsin. Nimaki niyatda bizni yo'qlagan bo'lsalarni Allohim sizlarni yo'qlasin. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin, martabalaringiz baland bo'lsin. Kasb-mukonlaringizga Allohim baraka bersin. Ota-onalaring hech qachon kasal bo'lmasin. Bolalarimga o'xshab bir to'g'ram non deb zor chiqmasin. Farzandlarimni nimaki qo'llagan bo'lsalaring, farzandlarim ham katta bo'lsa, sizlarga o'xshab hammaga ehson qiladigan bolalar bo'lib yetsin. Tanjonlaringiz sog' bo'lsin, umrlaringiz uzoq bo'lsin, martabalaringiz baland bo'lsin. Kasb-mukonlaringizga Allohim baraka bersin. Tanjonlaringiz opa sog' bo'ling, duo qilib turaverasiz. Va telefon nomerni jo'natib yuboring. Xo'p. O'sha jo'natib yuborsangiz, Sardor Rahmonni o'z xo'p bo'ladi. O'sha Sardor Rahmon aka, o'sha subhanalloh alhamdulillah degan nimalari bor ekan, men o'zim ko'zim bilan ko'rmadim. Oppoqqina chiroyli soqol qo'ygan kelishgan odam ekan, o'shanga kelib uyimizga xabar olib, bolalarimdan nima qilib rossa dasturxon solib ehson qilyapti, o'shanga pata qilib duo qilyapti. Sardor Rahmonxon. Sardor Rahmon, endi mo yo'llarda o'zim qilganimga ham bilmay qandaydir tushimga kirdida mana. Menga mancha chora. Sizga Sardor Rahmonxon kiryapti. Kiryapti, to'xtovsiz kiryapti-da, kirib mana shunga kelmayapti. Rossa to'y bo'lib, bazmlar bo'lyapti. Punni qorilar mana shu uyda namoz o'qishyapti-da. Sardor Rahimxonga nima degan bo'lardi? Mana Sardor Rahimxonga yuboramiz, xudo xolasa. Endi shu ayolni boshida yeri yo'q ekan, yetimlikda o'sha bola boqibdi. O'sha siz bir xonadoniga kelib ketishingiz so'rayapti, siz bo'ldi. Meni ham nima yerda qolmas. Ya'ni mana bitta bir kunda 45-50 ta qabriston tozalayman deb qabriston. Shularimni faqat domlalar bilintiryapti. O'shani nima qilib? Bo'ldi. Man va alaykum assalom. Qaysi o'g'lim? Yaxshimisiz? Opet, ayiz. Yaxshi o'g'lar? Ha, rahmat. Rahmat. Bitta duo. Eski o'qitar Usmoil aka o'g'lim. Amin. Abdulariga bersin. Abdulariga. Amin. Sizlarga ham ehson qilgan qilganlaringizni Alloh taolaga qabul qilsin. Amin. Nedam joylar jannatdan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. O'g'lim. Qaza qilib yopinglar. Rahmat. Endi bu qizimga shirinlik beraman. Rahmat. Buni yuzga bering. Buni yuzga bering. Yo, ushlattiring, men duo qilaman. Ha, xo'p. Rahmat. Xo'p.